bismillahir rohmonir rohim bismillahir rohmanir rohim tarix islom mavzusida darsimiz davom etyapti bugun beshinchi dekabr ikki ming yigirma ikkinchi yil janubi sharqiy osiyo davlatlaridan o'n ikkinchisi xitoy davlatidagi musulmonlar holati haqida mavzuga ketgan ekanmiz xitoy endi katta davlat ya'ni masofa jihatidan ularning aholisi jihatidan ham hozirgi kunga kelib bir milliard to'rt yuz millionga yetgan demak aholi jihatdan kattaligida birinchi o'rinda turadi masofa jihatdan esa uchinchi o'rinda turadi rossiya Kanada va kanadadan keyin va yuz milliondan oshiq musulmon bor uyg'urlar va boshqa musulmonlar ular musulmonlar xitoy aholisini o'n foizini tashkil qiladi islom xitoyga uch xil yo'l bilan yetib bordi birinchisi fath yo'li bilan bu sharqiy turkiston mintaqalariga borgan tafsilotni o'tamiz hozir ikkinchisi da'vat yo'li bilan ichki mintaqalarga yetib borgan xususan mo'g'ullar davrida mo'g'ullar islomga kirib bir qanchasi xitoyni ichki mintaqalarini bosib olib islomni tarqatishgan buni ham o'tamiz uchinchisi tijorat yo'li bilan tarqalgan islom bu sohil bo'yi mintaqalarida ya'ni dengizchilar tojirlar kimalar bilan shu sohil bo'yi mintaqalarga tushib tijorat qilib shu orqali islom tarqalgan ularda endi xitoyliklarni tarixini avvalroqdan kelsak ular o'zlarini hukmron oilalari nizomlariga ko'ra tarixlarini yetti bosqichga bo'lishadi birinchisi tang oilasi eski tarix deb ham nomlashadi buni keyingisi sung oilasi to'qqiz yuz yigirmanchi bir ming ikki yuz yetmish ikkinchi yetmish oltinchi milodiy yillarda hukmronlik qilgan imperiya ya'ni bu kofirlar uchinchisi yuvan zamoni bu mo'g'ullar davri hisoblanadi bir ming ikki yuz yetmish oltinchi bir ming uch yuz oltmish yettinchi melodiy yillarda hukmronlik qilgan uchinchisi ming oilasi bir ming uch yuz oltmish sakkizinchi bir ming olti yuz qirq ikkinchi yillarda hukmronlik qilishgan uchinchisi deymi to'rtinchisi edi shu to'rtinchisi ya'ni beshinchisi sung oilasimanhui ham deb nomlanadi bir ming olti yuz qirq to'rtinchi yildan bir ming to'qqiz yuz o'n birinchi yilgacha hukmronlik qilgan shu o'n birinchi melodiy yilda ya'ni shu bilan imperiyalar tugaydi xitoyda ham va respublika davri boshlanadi to'qson birinchi yildan bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilga qadar ya'ni ikkinchi jahon urushi tugaydigan yillarga qadar jumhuriyat respublikasi hisoblanadi keyin yettinchi bosqich oxirgisi kommunistlik bosqichi hozirgi xitoy bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yil urush tugagan yillardan boshlab hozirgacha davom etib kelyapti bizga muhimi hozir bu mintaqalarda ya'ni shu zamonlarda qaysi birida islom kirib kelganligi va nimalar bo'lgan birinchisi shundan fath bilan islom xitoyga yetib borishi xutaba muslim sharqiy turkistongacha yetib borgan bizni o'lkalarni fath qilib va kashg'ar shahriga ham kirgan hijriy to'qson oltinchi yillarda shu bilan bu mintaqalar islom davlatiga tobi bo'lib qoldi to musulmonlar zaiflashib ketganga qadar musulmonlar zaiflashgach mana shu abbosiylar asrlarida bu xitoyni shijoatlantirdi sharqiy turkistonga bosib kirdi va bu voqealar yuqoridagi manshuriylik zamoni dediku so'ng oilasi bir ming olti yuz qirq to'rtinchi bir ming to'qqiz yuz o'n birinchi yillarda milodiy hukmronlik qilgan oila o'sha şey, yillar asnosida bo'lyapti xitoyliklar sharqiy turkistonga sinkan degan nom berdi yangi viloyat degani bu o'z nomida mana xitoyga tobi bo'lmagan sharqiy turkiston o'zlari shunaqa deb yangi viloyat deb nom bergan ular xilofotga tobi bo'lgan xuddiki g'arbiy turkiston ya'ni marunnahr o'lkalariga lekin xitoy bosqinchilariga qarshi harakat to'xtamadi sharqiy turkistonda va sharqiy turkiston ikki mintaqadan asosan tashkil topardi zung'ariya mintaqasi shimoliy mintaqa bu dungar qabilalari yashaydi u yerda va kashg'ir qabilasi janubiy mintaqa kashg'irlar deb nomlanadi u yrda bu ikki shimoliy va janubiy sharqiy turkiston mintaqalarini orasida tyanshan tog'lari bor tyanshan degani osmon tog'i degani ya'ni eng katta tog'lardan bo'lgani uchun shunaqangi nom berishgan va endi shu sharqiy turkistonda ham bir nechta imoratlar bor edi xitoy bosib kirishini asli sabablaridan biri ham o'sha tarqoqlik xuddiki andalusda bo'lgan voqealar to tawaiif degan toifalar bo'lardi andaluda o'tdikku tarixini o'nlab amirliklar o'shanda keyin yani ispanlar bosib kirgan bu yerda ham xuddi shunday bo'lyapti har bir qismga bittadan amir hukmron o'rimchida masalan kashg'irda homiy yorqand mintaqasida yorkent ya'ni va har bir amir o'ziga bek yoki shahan degan laqab olardi o'sha katta beklardan amirlardan biri xo'ja kabir degani bo'lardi o'shani navorasi chiqdi jahongir degan bir ming ikki yuz o'ttiz oltinchi yilda qo'zg'olon qilib chiqdi endi bu hijriy yilda aytyapti bir ming ikki yuz o'ttiz oltinchi hijriy milodiy bir ming sakkiz yuz yigirmanchi yil shu narsasi yomon bu kitobda bir hijriy bir milodiy keltirib ketaveradi Ar aralash qilib xullas shu milodiy bir ming e sakkiz yuz yigirmanchi yillarda ana shu jahongir chiqdi bu asli qo'qon shahridan o'zimizdan ya'ni endi u paytlarda sharqiy g'arbiy turkiston ikkalasi bitta edida shuning uchun bitta qilib keltirilyapti tarixini g'arbiy turkistonda shu farg'ona iqlimidan chiqqan odam bu jahongir va xitoy hukumatini o'sha bosqinchilarini yomon ko'rgan sharqiy turkistondagilar mana shu shu xo'ja kabir degan qo'mondon amirni navorasi deb shu jahongirni bayrog'i ostida birlashishdi xitoy bosqinchilariga qarshi jahongir keyin qo'zg'olon uyushtirdi shu bir ming sakkiz yuz yigirmanchi yilda va kashg'ir shahriga kirib bordi lekin nahruxun degan jangda mag'lub bo'ldi hijriy bir ming ikki yuz qirq uchinchi yilda va qo'qonga qochib ketdi yana so'ngra uni ushlab o'ldirildi xitoyga olib borib pekinda o'ldirishdi xitoyliklar uni hop demak birinchi qo'zg'olon xitoyliklarga qarshi mana g'arbiy turkistondan yordam olib qilindi sharqiy turkistonda lekin bu o'ylangan natijani bermadi keyin ikkinchi qo'zg'olon yaqubbek qo'zg'oloni bu ham beshkentda tug'ilgan qo'qon mintaqasini atrofida bir ming sakkiz yuz yigirma beshinchi yillarda temur oilasiga borib taqaladi nasl nasabi onasi jihatidan toshkent amirini e, singlisiga uylangan yoqubbek ya'ni va rus bosqinchilariga qarshi oq ok masjid shahrida ruslarga qarshi kurashib tanilingan qo'qon aholisi bilan birgalikda jang qilgan ruslarga va o'sha paytlarda qo'qonni vaqtincha hokimi olimqul degani bor edi yoki alimqul o'shani yordamchisi bo'lgan bu xullas mana shu odam ham qo'zg'olon qildi xitoyliklarga qarshi ya'ni endi u paytda kashg'ir shahri ikki qismga bo'linardi qadim shahar unda musulmonlar turardi yangi shahar unda xitoyliklar turardi va shaharni amirini sodiqbek deb nomlanardi u o'zini shahariga shu qo'qon amiri olim qulni chaqirdi meni shaharimni yani. boshqarib kelib degan va u o'zidan noyib qilib buzrukxonni jo'natdi u bilan birga yoqubbekni ham jo'natdi ya'ni mana shu qo'qon amiri yuqoridagi kashg'ir shahriga o'zini noib qilib yoqubbekni jo'natyapti buzuk bilan keyin shu orada ruslar toshkent shahriga kirib keldi va olimqulni qo'qon amirini o'ldirishdi keyin yaqubbek qo'qonni yangi hokimi bilan kelisha olmadi olimquldan keyingi hokim bilan ya'ni u yani. yangi hokim xudoyorxon edi va yoqubbek buzurukxon bilan birga va o'zi bilan yana oltmish ikki kishini olib kashg'ir shahriga ketdi yana chunki chaqirgandiku kashg'irliklar bularni o'zi kashg'ir bular shahriga hech qanday urushsiz jangsiz kirib bordi lekin o'sha kashg'irni shohi xoni ya'ni sodiqbek ularni chaqirganiga o'zi afsus qildi ya'ni endi bular shaharimni egallab oladi bir yo'la ko'chib keldi deganda ko'chkulonni ko'tarib qo'qondan va buzurukxonni qaytib ketishlikka undadi lekin buzulikxon uni rad qildi o'zing chaqirding degan ya'ni va hukmni qo'lga oldi o'zini kashg'irga amir deb e'lon qildi ya'ni yuqoridagi sodiq xonni o'rniga va himoya ishlarini xavfsizlikni yoqubbekka topshirdi kashg'irda demak shu bilan mana g'arbiy turkistondan yana sharqiy turkistonga borib qolyapti yoqubbek xitoyliklarga qarshi faoliyat boshlanyapti yoqubbek birinchi yorqand yoki yorkent ya'ni shahrini qasd qildi unga kirib bordi va xitoyliklarga g'alaba qildi va shu mintaqaga mutlaq podshohga aylandi bir ming sakkiz yuz oltmish beshinchi yillarda milod yani. so'ngra buzrukxon makkaga ketdi haj farzini ado qilishlik uchun uni o'sha makkaga o'sha yuqoridagi yoqubbekni o'zi jo'natib yubordi haj qilib keldi lekin bu haj qilishga jo'natish emas uni surgun qilish edi demak yoqubbek uni siyosatdan uzoqlashtirmoqchi bo'ldi va o'zi xotan uh, shahrini egallab oldi u hajga ketgan paytda ya'ni yuqoridagi buzruk so'ngra urumchi shahrini ham yoqubbek egallab oldi keyinchalik ruslar va shuningdek inglizlar yoqubbekni o'ziga do'st qilish uni rozi qilishga harakat qildi chunki bu mintaqalarda haqqoniy hukmroni shu yoqubbek bo'lib qoldi lekin keyin yoqubbek bilan ruslar o'rtasida ham ixtilof chiqdi endi demak qarang hozir ruslarni demak ittifoq tuzib ular o'zlari olib kelyapti kelishib chunki bular hozir xitoy ularga zararliroq ko'ringan birinchi darajalik dushman ya'ni lekin keyinchalik ruslar ko'proq zarar tegdi bu yerlarga turkiston mintaqalariga xususan g'arbiy turkistonga sharqiy turkistonga xitoy ya'ni keyinchalik yoqubbek bilan ruslar yana kelishdilar ruslar uning sharqiy turkistonga ge, hukmronligini e'tirof etishdi ikki tomon o'rtasida tijoriy ittifoqlar tuzildi lekin ruslar bu ittifoq kelishuvidan unga makr hiyla qilayotgandi unga urush qilishga kuch yig'ishayotgandi shunday bo'ldi katta hamla jo'natdi ruslar bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi milodiy yilda lekin qo'qon mintaqasida katta qo'zg'olon bo'lib ketdi buni ijro qilinishini ya'ni o'sha yoqubbekka qarshi hamlani to'xtatib qoldi qo'qon qo'zg'olonlari keyin inglizlar delegatsiyasi kashg'ir shahriga keldi yoqubbek bilan muzokaralar olib borishdi va aqdlar tuzildi unda inglizlar ham yoqubbekni sharqiy turkiston mintaqasiga hukmronligini e'tirof etishdi so'ngra usmoniylar davlati ham yoqubbekni sharqiy turkistonni hokimi deb e'tirof etdi endi aloqalari yaxshi edi chunki sharqiy turkiston bilan usmoniylarni haligacha ham shularni o'zi himoyachisi deb biladiku hozirgi turklar o'zlarini uyg'urlarni ya'ni o'zini qardoshi deb ataydi keyin yoqubbek bilan xitoylar o'rtasida yana urushlar boshlandi xitoy kuchlari o'rimchi shahriga kirib kelishdi hijriy 1293 ming yillarda keyin yoqubbek mag'lub bo'lgach mag'lubiyatni ko'tara ko'taraolmay o'zini joniga qasd qildi endi shunday deyishadi Alloh alam o'zini o'ldirganmi yoki birov o'ldirdimi nima bo'lganda ham mag'lub bo'lib xitoyliklarni qarshisida qatil bo'ldi agar o'zini o'ldirgan bo'lsa bundan bilinadiki bular qay darajada iymoni zaif odamlar bo'lgan chunki mag'lubiyat uchun odam o'zini o'ldiradi, jahannamga ketib va uni o'g'li bor edi xayrulloh degan u ham o'ldirildi xitoyliklar tomonidan va sharqiy turkistonni shunda to'libek bosib oldi ya'ni qo'lga oldi to'g'ri aytsak bosib oldi to'lebek bu kim edi yaqubbekni boshqa bir o'g'li edi bu ya'ni yuqoridagi o'sha o'zini o'zi o'ldirdi deyotgan yaqubbekni va o'zini kashg'ir podshohi deb e'lon qildi lekin musulmonlar o'rtasida shunda shaxsiy manfaatlar uchun ixtiloflar boshlandi ana yani shu ixtiloflarni deb yana xitoyliklar kashg'ir shahriga kirib keldi bir ming ikki yuz to'qson to'rtinchi hijr yilda va yaqubbekning xotinini va unga qo'shib uchta bolasini va uchta nevarasini o'ldirib işte. yuborishdi bir ming ikki yuz oltmish oltinchi hijr yilda demak buni sulolasidan qaytib o'sha yaqubbekni o'rnini bosadigan hokim chiqmasin deganda xitoyliklar shuning uchun o'g'liyu nevaralariga qo'shib qirib yubordi xotini bilan keyin hijriy bir ming uch yuz ellikinchi yilda yana bir qo'zg'olon bo'ldi sharqiy turkistonda besh yil davom etdi bu qo'zg'olon oxiri keyin xitoy musulmonlarni shundan keyin to'liq bo'ysundirdi rusiyani yordami bilan sharqiy turkistondagi musulmonlarni bo'ysundirib berishga xitoy hukumatiga ruslar yordam bergan chunki <imitation> ikkalasida ham bularni o'sha kommunistik musulmonlarga adovat g'oyasi bor haligacha o'sha bir xil siyosat rusiyani qarang xitoyni qarang bir xil demak birinchi bosqichi islom tarqalishi deganda mana shu jihod bilan futuhot bilan kirib kelib keyin oxiri nimalar bo'lganligini o'rgandik endi ikkinchi bosqichi da'vat va tijorat bilan tarqalganligi islomni xitoyda islom tijorat va davat orqali sharqiy turkistondan kirib bordi aytdik abbosiylarga tobiydi yani sharqiy turkiston yoki bo'lsin avval xilofatlarga ham abbosiylarvlxham ham hamtoiydi lekin bu da'vat qilib yoki tijorat bilan kirgan musulmonlarda ko'pchiligi o'ldirib yuborildi minglab musulmonlar bir yuz qirq ikkinchi hijriy yillarda chunki qo'zg'olon bo'ldi bu mintaqada xitoy mintaqasida va qo'zg'olonchilar boshlig'i shaharni talon taroj qilib minglab odamlarni o'ldirdi tiyan zin kun degan xitoylik qo'zg'olonchi o'sha paytlarda xitoyni poytaxti chanon degan shahar edi hozir sian deb atalanadi o'sha yerda bo'ldi bu qo'zg'olonlar yani. va mana shu shaharda islomiy askarlar ham tashkil topdi to'rt ming askarni tashkil qilardi xitoyliklar tomonidan musulmonlarga qilingan qo'zg'olon va uni musulmonlardan to'rt ming askar o'zlari bir armiya tuzib o'sha xitoylik qo'zg'olonlarni bosdilar bir yuz o'ttiz to'qqizinchi hijr yilda ya'ni milodiy yetti yuz ellik oltinchi yillar bu o'sha şey, tank oilasini zamonida bo'layotgan hodisalar keyin mo'g'ullar oilasi xitoyga hukmronlik qilgach yuvan oilasi deyiladi yani. musulmonlar nufuzi mana shunda yana oshdi ular chunki olti yuz yetmish beshinchi yetti yuz oltmish to'qqizinchi yillarda hukmronlik qildilar qublay ibn toli ibn chingizxon chingizxonni navorasi bu ya'ni o'sha buyuk xon bo'ldi mo'g'ullarga va olti yuz yetmish to'qqizinchi yilda sunx mamlakatiga kirib bordi bu mamlakat xitoyning janubigagina cheklanib qolgandi xitoyliklarn mamlakati bu ular keyin mo'g'ullar ya'ni o'zlarini poytaxtlarini qoraqurum mongoliyadan xitoyga ko'chirdilar hozirgi pekin mintaqasiga keyin chingizxonni nevarasi bu qubloy olti yuz to'qson uchinchi yilda vafot etdi undan keyin ko'p xonlar keldi oxiri tog'on temur degani keldi uning zamonida uning dushmanlari pekin shahriga yetti yuz yetmishinchi yilda kirib keldilar va ikki yil ichida shunda mo'g'ullar xitoydan chiqarib yuborildi qaytarib mo'g'ullar o'sha kunlarda hukmronlik qilgan vaqtlarida juda zodagonlik bilan tanilinganlar isrof bilan qasrlar bino qilishgan haligacha turibduadz va pekin masjidlarini ham qurilishi asli o'sha mo'g'ullar xitoyga hukmronlik qilgan davrga borib taqaladi aslida qubloy avvalda islomga qarshi edi chunki qubloyni bir jiyani oboxon hulakoning o'g'li uni xotini nasroniy edi u eri hulakoni musulmonlarga qayraganidek hulako keyin buni qubloyni ham musulmonlarga qarshi qayrardi shuning <laughs> uchun avvalda musulmonlarni yomon ko'rardi bu qublo lekin keyinchalik uning fikri o'zgardi musulmonlarga nisbatan va musulmonlarni o'ziga yaqin qiladigan bo'ldi mo'g'ullar kunlarida musulmonlar nufuzi ziyodalashdi ba'zilari turkistondan ba'zilari mavron nahur o'lkadan kelardi askar bo'lib mo'g'ullar yai mansablarga ko'tarildilar eng mashhur kishilardan mo'g'ullarda xitoydagi Sayyidul Ajil Shamsuddin umar degani bordi olti yuz yilda keldi u armiyaga zobit bo'lib kirdi so'ngra askariy hokim bo'ldi tayvan shahrida so'ngra binyan shahriga hokim bo'ldi so'ngra qozi mansabiga ko'tarildi yanin shahrida ya'ni hozirgi yani, pekin mintaqasida so'ngrauyega hokim bo'ldi so'ngra shu shuqubloyxonning siyosiy mudiriga aylandi so'ngra olti yuz yetmish birinchi yilda uni sachvan viloyatiga hokim qilishdi keyin yunnan viloyatiga olti yuz yetmish uchinchi hijriy yilda u ko'p diniy masjid madrasalar qurdi xitoyda ya'ni vafot etgach ortidan beshta farzandi qoldi hammalarini idoralarida o'zini o'rni bor edi katta davlat amaldorlaridan bu musulmonlar ya'ni mo'g'ul musulmonlari xitoydagi faoliyati bu demak xitoyda mo'g'ullar hukmronlik qilgan paytda xitoyni o'n ikkita viloyati bo'lgan bo'lsa o'n ikkita viloyatidan sakkiztasini mo'g'ullar boshqargan yani. bu asosiy qismi degani u mo'g'ullarki musulmon mo'g'ullar ya'ni bu, endi to'g'ri ular islomga qay darajada amal qilgan qilmagan u noma'lum nima bo'lganda ham har holda shu musulmonlar boshqargan xitoyni bir paytlara hozir endi kelib u yerda kam sonli kishilarga aylanib qoldi musulmonlar keyin manshuriylar oilasi hukmga keldi soq oilasi ham deb nomlanadi buni ming ellik to'rt ming uch yuz yigirma to'qqizinchi hijriy yillarda musulmonlarni holati keyin avvalgidan o'zgardi chunki avval mo'g'ullar davrida musulmonlar omon eson yashayotgan dedi va keyin musulmonlar bu yerdagi butparastlardan ta'sirlanib qo qolgandi e'tiqodlari buzilgan shirk aqidalari aralashib ketgan masalan ruhlardan madad so'rash mo'g'ullardan kirib kelgan bizga hamma narsada musulmonlar e, butparastlarga taqlid qilishardi islom desa faqat cho'chqa yemaslik aroq ichmaslikni tushunardi hozirgacha ham shunaqa bir e'tiqod borku musulmonlarda ko'p yurtlarda hech narsasiga amal qilmasa ham islomni lekin cho'shqi go'shti desa seskanib ketadi sharqiy turkistondagilar ham shunaqa bo'lib qolgan yani. qolganya e yoki o'sha şey, xitoydagi umuman olganda va musulmonlar katta vazifalarni qo'lga oldilar chunki o'sha mo'g'ullar davridan qolib ketgan nufuzi bor edi hali ularni xitoyliklar butparastlari shunda ularga hasad qilardi chunki ular botparastlar dinida rivojlanish yo'q bir tizom qonun yo'q shuning uchun ham musulmonlarda bu narsalar borligi uchun ular mansablarga ko'tarila oldi xitoylik asl aholi budparastlar ortda qolib ketdi musulmonlardan shundan hasad boshlandi ular o'zlarini musulmonlar oldida qoloqligini tan olmasdi mansablarni biz ham egallaymiz deb harakat qilardi shu sababdan musulmonlar bilan xitoyni budparastlar o'rtasida to'qnashuvlar sodir bo'ldi va bu to'qnashuvlarni aksari musulmonlarni foydasi bilan tugamagan unda nimada musulmonlar quvvatli edi mana xitoyda yutyaptiku desak musulmonlar bu yerda madaniyatda farosat shunaqa narsada garchi kuchda zaif bo'lsa ham endi eng xatarlik bir ish shu xitoydagi musulmonlarni qilgan bir noto'g'ri siyosati xitoyda yangi oila keldiku ki, hozir lekin ba'zi musulmonlar eski oilani tarafida turib uni hukumatga qaytarishga harakat qilardi masalan musulmon qo'mondonlaridan ikkitasi yang'an van degani yonida turishgan bu kim minx oilasining oxirgi vakillaridan xitoydagi u oila yiqilib yangi oila kelyapti xitoyga hozir musulmonlar eski oilani tarafida turibdi ular g'alaba qiladi deb o'ylaganda de. uni mulkini qaytarmoqchi bo'ldi unga yordam berib ho bu ikkita qo'mondon askar musulmon askarlar tan kutung degani bilan mirayn degani ular kansu shahrida isyon e'lon qilishdi ya'ni xitoyni tashkil bo'layotgan yangi hukumatiga bir ming ellik sakkizinchi hijriy yilda milodiy bir ming olti yuz qirq sakkizinchi yillar lekin ularni harakati mana shu ikki zobitni ya'ni musulmon zobitlar muvaffaqiyatsizlik bilan tugadi lekin mana bularni muvaffaqiyatsizligini deb besh mingta musulmon o'ldirilgan keyin eski hokimlar ham ular ham bir kofirlar bo'lsa yangi kelayotgani ham shu bunga aralashish kerak emas edida shuni deb mana besh mingta musulmon o'ldirildi keyin mana yangi kelgan oila hukmronlikka shu manshuriy oilasi xitoydagi hokimlar musulmonlarga shak qilib qoldi demak bular har qanday davlatga qarshi toifaga yordam berar ekan degan gumon paydo bo'ldi o'zi uni ustiga nafrati bor musulmonlarga xitoyliklarni shuning uchun ular musulmonlardan intiqom olish uchun qulay fursat kuta boshladilar musulmonlar ham hokimlarni yomon ko'rib qolishdi ularga yomon gumon qilishardi doim doim ularga qarshi harakatlar qilardilar musulmonlarni shu qo'zg'olonlaridan ba'zilari birinchisi mana lanchu shahridagi qo'zg'olon bu qo'zg'olonni kelib chiqishlik sababi sinx shahrida musulmonlar qur'onni maxfiy qirat qilardi ichida ya'ni endi bularni odati keyin shu sinx shahrini ulamolaridan biri muhammad amin maminshin deb nomlanadi yoki u o'rta osiyoga bir ziyoratga keladida qo'qon samarqand buxoro shaharlariga odamlar qur'onni baland ovozda o'qiyotganligini ko'rib shu odatni olib xitoyga qaytib boradida baland ovozda qiroat qiladi qur'onni ana shunda masjidda musulmonlar o'rtasida ixtilof chiqadi nimaga qur'onni baland o'qiyapsan endi qarang bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidan sahobalarda ikki xil shunaqangi urf bo'lgan o'zi kimdir qur'onni baland o'qigisi kelgan masalan rasululloh sallallohu alayhi vasallam umar roziyallohu anhni oldidan o'tganlarida baqirib o'qiyotgan bo'lganlar sal pastlat deganlar abu bakr oldilaridan o'tganlarda past o'qiyotgan bo'lganlar sal balandlat deganlar demak sahobalar zamonidan bo'lgan bu ixtilof lekin bu xilofga bormasligi kerak shuning uchun urushish ya'ni mana xitoydagi musulmonlarni johilligidan mutaassibligidan maxfiy o'qiyotgan masjiddagilar sen tashqariga chiqib jahriy o'qishni o'rganib kelding deb shu bilan masjidda ixtilof urush bo'ldi bitta qur'onni maxfiy yoki jahliy o'qish uchun endi hali uni ichidagi tadbiq qilish uchun ixtilof qo'yaverasiz hali o'qishni o'zida shuncha janjal va davlat keyin mana bu musulmonlar o'rtasidagi ixtilofda bosishlik maqsadida bu shaharga kirib keldi xitoy hukumati ya'ni chunki musulmonlar o'rtasida haqiqiy urush bo'ldi shu qur'onni o'qiyman degan masalada xitoy hukumati armiya tashladi musulmonlarga bir ming yetti yuz sakson birinchi milodiy yilda va musulmonlar lanshur shahrida qamalga olindilar ko'pchiligi o'ldirib yuborildilar xuddiki mana shu o'rmondagi haligi ikkita şey, ah, ohu bir biri bilan bir, shohalashib şey, yotgan paytda sher kirib yeb qo'yishiga o'xshaydi holat keyin ikkinchisi shifanyu shifan yo yoki shifan bu qo'zg'oloni u ham musulmonlar tomonidan qilingan qo'zg'olon huzgalan. birinchi qo'zg'olonni davomi bu chunki musulmonlar shaharni xitoy hukumati qamalga olib turdi va taslim bo'lishni talab qildi musulmonlardan xitoyliklar musulmonlar buni rad qildi chunki taslim bo'lsalar o'ldirilishligini bilgan musulmonlar lekin bu rad qilish bilan ham baribir o'ldirildi musulmonlar hammasi shuncha to'polonni sababini o'sha mutassiblikka borib taqalyapti ana shu paytda odam endi tarix o'qimasa xuddi shu ishni bugun ham qilaveradi dalil bunga sovet ittifoqi parchalangan paytda o'zimizda nima qilgan odamlar musulmonlar mana shu g'arbiy turkistonda shu o'zimizni mintaqalarda ayni shunaqa janjal bo'lgan omin jahliy aytishdi salafiylik vahobiylik hanafiylik to'poloni va boshqa masalalarda fiqiy juziy masalalarda oxiri keyin hammasini qamab yo'q qildi hukumat mustaqillikdan keyingi hukumat endi ozroq hozir az erkinlik kelsa yana shunday qilyapti odamlar qarasangiz mullalar minbarga chiqib yana o'sha narsani takrorlaydi omin aytma vahobiy salafiy degan gap va o'z navbatida bu tomondagilar ham shuning uchun bu narsani ixtilob chiqarmasligi kerak keyin musulmonlarni diniy va mazhabiy masalalarda tortishishlikdan taqiqlab xitoy hukumati farmon chiqardi qarang musulmonlar o'zi qilishi kerak bo'lgan ishni işte, endi kofir qilyapti ularga diniy mazhabiy ixtilof chiqarmaslikni qonuniy rasmiy qilib e, ijro qilinyapti mana shunda rasulullohni tasdiqlari so'zlarini tasdig'i chiqadi olloh va'da bergan rasuliga butun dunyo kofirlar birlashsa ham ummatga hech narsa qilolmaydi ummat o'zini o'zi go'shtni yemaguncha sharqiy turkistonda ham shunday bo'lyapti keyin shansiy qo'zg'oloni uchinchisi musulmonlar o'rtasida yana bir ixtiloflar voqea bo'ldi shansi viloyatida bir ming sakkiz yuz oltmish ikkinchi milodiy yillarda ikkita xitoylik qo'mondon degani va shanba degani kelib musulmonlarni sian shahridan chiqarib yubordi musulmonlar uydan qochdilar va ko'pchiligi yo'lda halok bo'lib ketdi qochgan musulmonlar va qolganlari shansiy shahrida kansu viloyatidagi birodarlaridan yordam so'rashdi ha bu ikkita xitoy qo'mondoni kelib qarang musulmonlarni quvib chiqarishga nima sabab bo'lyapti musulmonlar o'rtasida ana shu yana e'tiqodiy mazhabiy ixtiloflar xitoy hukumati keyin buni o'sha davlatga qarshi chiqish deb nomlab yoki shu qo'zg'olonga sabab bo'lib ketadi urushga deb qo'rqib shuning uchun shahardan musulmonlarni chiqarib yuboryapti to'rtinchisi kansu qo'zg'oloni mahva yunx degani bo'lardi ya'ni o'sha mintaqada kansu mintaqasida qo'zg'olon qilib chiqqan u shansi mintaqasidagi birodarlariga yordam berdi va musulmonlar hukumat kuchlariga g'alaba qildilar keyin manshuriy ya'ni o'sha xitoy hukumatidan Çu, tu tan hukumatidantadeani keldi qo'zg'olonchilar bilan to'qnashdi ya'ni yuqoridagi musulmonlar qo'zg'olonchilari bilan va e, bu qo'zg'olonlar bir necha yil davom etib oxiri musulmonlar mag'lubiyat bilan tugadi bu ham chunki birlik yo'q edi to'rtinchisi yundan qo'zg'oloni bu ham shu bir shaharni nomi ke ya'ni musulmonlar mo'g'ullar zamonida bu yundan shahariga kelib qolgan xitoydagi keyin imperator qubloyxon oshu mo'g'ullar xitoydagi imperatorlarda ya'ni sayid ojilni yundan shahriga hokim qilib qo'ygandi keyin yana musulmonlardan bir qancha armiya mujohidlar ya'ni bu shaharlarga keldi shu mo'g'ullar davrida va madrasalar mahatlar ochildi shu bilan viloyatda musulmonlar ko'payib qoldi keyin xitoyga manshuriylar oilasi taxtga kelgach yundan shahrida ularga qarshi qo'zg'olonlar bo'ldi birinchisi bir ming ikki yuz o'ttiz uchinchi yildagi qo'zg'olon ko'p musulmonlar o'ldirildi shu qo'zg'olonda deb musulmonlar tomonidan bo'lyaptida bu hukumatga qarshi ya'ni keyin bir ming ikki yuz qirq birinchi yilda yana qo'zg'olon ikki yil davom etdi bir ming ikki yuz qirq to'qqizinchi yillarda ham keyin yana qo'zg'olon hijriy yillar bular hammasi va olti yil davom etdi bu qo'zg'olon va hammasi bo'lib shunda musulmonlardan mintin shahrida olti yuzta oila o'ldirib yuborildi shu qo'zg'olonlar sababidan keyin yunanfu shahrida qo'zg'olon chiqdi bir ming ikki yuz yetmish ikkinchi yilda bir ming ikki yuz to'qsoninchi yilgacha davom etdi yani 18 sakkiz oy yo o'n sakkiz yilo'n 18 yil va bu qo'zg'olonning sababi musulmonlar ishchilari bilan musulmon bo'lmagan ishchilar o'rtasida chiqqan nizo bu ishchilar nizosining sababi musulmon ishchilar boshqa o'sha budparast ishchilardan ko'ra yaxshiroq ishlashligi mehnat unumdor bo'lganligi chunki musulmon odamda iymon bo'ladi aqida qilgan ishini qulunchida qilmaydi yaxshilab qilish shu sababdan musulmonlarni ishiga rag'bat kuchli bo'lgan bundan alami keldi xitoylik butparastlarni shu bilan to'qnashuv bo'ldi ishchilar o'rtasida keyin bu ishchilar nizosini yechishlik uchun xitoy armiyasining raisi boshlig'i keldi lekin bu nizoni yechish bahonasida kelib musulmonlarni qo'zg'olonchilarini o'ldirib tashladi bu qatlom sababidan uch yuzta musulmon oila o'ldirildi nenchu shahrida bir ming sakkiz yuz ellik oltinchi milodiy ikki yuz yetmih ikkinchi yillard bo'layotgan voqea bu va bundan boshqa yana ko'p qo'zg'olonlar chiqqan xitoy hukumati tomonidan hammasi bostirib yuborildi endi dengiz tijorati orqali xitoyga musulmonlar kirib kelishligi musulmonlar tojir bo'lib dengiz orqali xitoyga kirib kelishdi kantun shahri birinchi bo'lib musulmonlar kirib kelgan shahar edi dengiz orqali yani undan keyin ichki mintaqalarga ko'chishgan va ba'zi xitoy tarix kitoblarida keltiriladi yoki <laughs> umuman olganda diniy tarix kitoblarida musulmonlarni birinchi elchisi xitoyga usmon affon roziyallohu anhu zamonidayoq <laughs> kelgan hijriy o'ttiz to'rtinchi yillarda bu paytda rum bilan fors <laughs> ular hammasi xitoy podshohidan musulmonlarga qarshi foydalanishni istab turgandi keyinchalik ham shunday qildiku rum imperiyasi mo'g'ullarni yetalab keldi musulmonlarni orqasidan sharqiy tomondan ya'ni xuddi shu reja aslida qarang usmon roziyallohu anhuni zamondan boshlangan lekin qachon amalga oshdi bu usmoniylar xilofati tiklanishidan avval ya'ni abbosiylarni oxirlarida amalga oshdi besh yuz yillar o'tib demak kofir reja qilaverar ekan agar musulmon ollohni rozi qilsa kofir rejasiga qarab yurmaydi ekan dunyo bunga dalil mana musulmonlar ollohni rozi qilgan paytda usmon roziyallohu anhuni zamonida shu reja amalga oshmadi qarang chunki rumlik bilan forsliklar biremas yana ikkita imperiya xitoy imperiyasiga maktub yozgan sen orqadan ur musulmonlarni sharqiy tomondan biz g'arbiy tomondan uramiz deb ya'ni zaif musulmonlar hali baribir usmon roziyallohu anhu zamonida unaqangi qurol yaroq jihatdan boshqa jihatdan kuchaymagan aqida e'tiqod bor faqat va uni qo'rqitdi ham rum forsliklar xitoy imperatorini seni ham bosib oladi bu musulmonlar agar shuni ertaroq oldini olmsang deb lekin xitoy imperatori ishni aniqlashtirishni istadi a buni aqlidan ya'ni haqiqatdan qo'rqinchli odammi bular yo'qmi degan va xalifadan usmon roziyallohu anhuda unga bir elchi jo'natishlikni so'ragan yani, islomni unga tushuntirib berishligini unga elchilar jo'natilingan keyin u islom haqida tasavvur hoil qilgandan keyin va fors imperiyasini taklifini rad qilgan bu odamlar oldidan tog' chiqsa parchalaydi degan agar shu aqidalarida bo'lsa bular degan men yani, bu muammoga aralashmayman degan mana shu uchun ham keyin musulmonlar ham ko'p teginmadi xitoyga o'sha paytlarda chunki hadislar ham bor <laughs> bizda termiziyda nasoiyda boshqada ko'p o'tdik oturku turki matarakukum degan turk sen o'z qolingga qo'yganmi qo'y teginmasang ham unga degan bular <laughs> ham turk hisoblanadi xitoyliklar ham ya'ni garchi hozir hech kim ular turk demasa ham asli turkiy millatlar hammasi shu yofas zurriyotidan keyinchalik xitoyliklarga islomni tanishtirish uchun elchilar ko'p keldi umoviylar zamonida o'n oltita delegatsiya jo'natilgan abbosiylar zamonida o'n ikkita endi bu bilan xitoy musulmon bo'lib ketmadi to'g'ri lekin nima bo'lganda ham zarari daf bo'lib turdi musulmonlarda keyin chuvan chu shahrida xitoyda arab tojirlari u yerga tijorat bilan borib mujib musiriddin degani bor edi shu tojir hijriy besh yuz o'n beshinchi yilda masjid qurdi xitoydan yuqoridagi chuanch shahridan uni jomiy tohir deb tanilgan va islomiy asar atiqolardan hisoblanadi haligacha shunaqa e, mintaqa saqlanib qolgan masjid o'zi bormi yo'qmi bilmadim shu mintaqa ma'ruf ya'ni va keyinchalik ibn batuta rahmaulloh musulmon sayyoh olim o'sha mintaqalarni ziyoratiga borgan mo'g'ullar xitoyga hukmronlik qilgan zamonda va u yerdagi mo'g'ul ulamolari musulmon ulamolari bilan uchrashgan musulmonlar hanchu shahrida hukmronlik qildi yoki o'sha erday o'rnashib yashadilar va masjid madrasalar qurdilar Ibn Battuta, de, gen, bu rahimllo ularni ham ziyorat qilgan tarix kitoblarida yozib qoldirgan bu voqealarni endi yuqorida o'tgan ma'lumotlardan ko'rinyaptiki musulmonlar demak xitoyni hamma mintaqasiga tarqalgan bo'lgan hozir odamlar o'ylagandek faqat sharqiy turkiston emas u sharqiy turkiston umuman xitoy mas edi dediku u xilofatga tobi edi u biz hozir gapirgan gaplar xitoyni o'zini ichida shuncha musulmonlar bo'lgan lekin to'g'ri mintaqadan mintaqaga qarab musulmonlarni ko'pligi kamligi kamayardi masalan tojirlar ko'proq joyda islom ko'p edi tojirlar kam joyda islom kam edi ammo o'sha sharqiy turkiston asosiy juzi hisoblanardi chunki u yerdagi xalq to'qson besh foizi musulmon edi qolgan besh foizi o'sha bosqinchilar orqali kirib qolgan bo'ziy xitoyliklar yoki rus nasorolari shunaqangi toifalardan iborat edi o'shalar bo'lmaganda o'zi hammasi musulmon edi turkiston sharqiy turkiston aholisi bir necha irqlardan tashkil topgan sakson foizi uyg'urlar to'qqiz foiz qozoqlar uch ikki foiz qirg'izlar bir foiz o'zbeklar bor va ikki foiz mo'g'ullar bir foiz arablar yana besh foiz xitoylik va ruslardan tashkil topgan va yana sharqiy turkistonni yonida bir qancha viloyatlar bor xitoyga tobe hammasi bularni hozir aslida islom o'lkasining davomi hisoblangan bular sharqiy mintaqalardagi o'sha viloyatlarda masalan kansu viloyati o'n uh, uch million aholisi bor ularni ham sakson foizga yaqini musulmonlar bo'lgan bu ular aksari uyg'urlar ya'ni va endi mana shu sakson foizi bu kansu viloyatini musulmonlardan tashkil topganligi uchun xitoyliklar bulardan qo'rqib bu viloyatni bir necha viloyatlarga parchalab tashlagan birlashib qo'zg'olonlar qilmasin harakat qilmasin va g'arbdan sharqqa qarab ko'chganing sari xitoyni sharqiga qarab ya'ni musulmonlar azadi kamayib boradi buni sababi chunki musulmonlar mintaqasidan uzoqlashib boradi borgan sari endi shunga qaramasdan ba'zi o'sha sharq mintaqalarida ham xitoyni musulmonlar adadi ko'payib qolgan masalan yunnan mintaqasida buning sababi nima dedik musulmon hokim bo'lgan u yerda shamsuddin umar degan yuqorida o'tdik e, mo'g'ul hokimlaridan o'sha uchun garchi u xitoyni o'sha sharqiy mintaqalarida bozia hukronlikka yaqin mintaqalarda bo'lsa ham musulmonlar adadi ko'proq demak mana shunda ala dini mulukihim degan qoidani tasdig'i ko'rinadi qayerdaki xitoyda bir mintaqasida mo'g'ullar musulmonlari hukmronlik qilgan bo'lsa o'sha yerda musulmonlar adadi ko'pchilikni tashkil qilib qolgan odamlar demak podshohni dinda bo'lar ekan podshoh musulmon bo'lsa musulmon kofir bo'lsa kofir bo'lib ketadi keyin oxiri abdulhamid ikkinchi usmoniylar sultoni jamiyatul islomiya fikrini ko'tarib chiqqanda uni tarixi nima uchunligini o'tgan darslarda o'rgandik usmoniylar tarixida musulmonlarni birlashtirish fikr bo'lgan bu o'shanda tabiiyki bu sharqiy turkistondagi turklarni ham shunga qo'shishni istagan abdulhamid hamid chunki asli turklarni vatanini o'sha yerda bilgan xitoydagi musulmonlarni holatlarini o'rganishga harakat qildi u va anvar podshohni shu g'oya bilan jo'natdi ma podshoh o'zimizda buxoroda ham ruslarga qarshi jang qilib keyin qatl bo'lib ketgan o'tdik uni tarixini lekin anvar podshoh bir muvaffaqiyat bilan kelmadi ya'ni aytarlik bir ish qil olmadi borib o'sha paytlarda pekin masjidida ilyos abdurahmon degani bo'lardi u o'zi keyin istanbulga keldi xitoydan o'zi xalifa bilan uchrashib xitoydagi musulmonlarni holatini tushuntirib berishni istagan xalifaga shaxsan o'zi ya'ni va unga muvaffaq bo'ldi abdulhamid bilan uchrashdi va abdulhamidga xitoyga bir musulmonlar delegatsiyasini jo'natishlikni taklif qildi sulton muvofiq bo'ldi va ikki kishi boshchiligida delegatsiya jo'natdi hasan va rizo hofiz boshchiligida ular borib pekinda masjid qurdilar madrasa qurdilar va toliblar bir yuz yigirma tolib tashkil qilindi birinchi endi boshlanishligida lekin ko'p o'tmasdan xitoy hukumati mana shu ikkita turkiyadan kelgan musmonlar tomonidan delegatsiyani tazyiq qilib ularni chiqarmoqchi bo'ldi xitoydan ya'ni chunki musulmonlar bilan noqonuniy aloqalar o'rnatyapti va musulmonlar markazlarni aylanib yuribdi deb maqsad din rivojlanib ketishligidan qo'rqyapti xitoy hukumati bu ikki kishi keyin yuqorida susmoniyada jo'natgan hasan va rizo olmoniya elchixonasiga yashirindi xitoydagi nima uchun olmoniya elchixonasiga chunki olmonlar bilan turklarni ittifoqlari bo'lganku birinchi jahon urushida bir safda urushgan ular shuning uchun endi xitoy hukumatidan qochib pekindagi olmoniya elchixonasiga berkinidi lekin olmoniyadagi elchixona istanbulga buni xabar qildi ya'ni fuqarolaring qochib kel bizga berkindi deb xitoy hukumati bo'lsa elchixona hurmatini ham poymol qilib bosib kirdi olmoniya elchixonasiga keyin yuqoridagi turklar olmoniya elchixonasidan qochib fransiya elchixonasiga berkinishdi va fransiya hukumati elchixonasi ularni xitoyga topshirmadi istanbulga qaytarib yubordi maqsad shu bilan bu ham muvaffaqiyatsizlik bilan tugadi bu faoliyat ham ya'ni abduhamid boshlagan o'sha sharqiy turkistondagi yoki xitoydagi ok, musulmonlarni birlashtirish g'oyasi keyin xitoyda jumhuriy zamondagi hodisalar endi jumhuriy zamon degani ya'ni o'sha qirolliklar yiqilib respublika tashkil bo'lishi yuqorida aytdikku buni yillari tarixini ho'p bu jumhuriyat tashkil bo'lishdan avval manshuriylar edi ular musulmonlarga shuncha yil zulm qilib kelganligi uchun musulmonlar o'ylaganki endi yangi jumhuriyat hukumati bizga yengillik bersa kerak xuddiki mana ruslar tarixida ham shunaqa voqealar o'tdi dedikku nimalar hukmronlik qilgan paytda knyazlar qirollar unga qarshi keyin lenin boshchiligida qo'zg'olon bo'lganda musulmonlar shu lenin safiga o'tdi bu bizga yaxshi muomalada bo'ladi deb o'yladi musulmonlar xitoyda ham xuddi shunaqa bo'lyapti musulmonlar demak shu jumhuriyat hukumatini qo'llab quvvatlashdi uni jumhuriyat davosini ya'ni sunih yansin ko'tarib chiqdi u xitoy jumhuriyatining otasi <imitation> deb nomlanadi xuddiki ota turk degandek ota xitoy u va bu jumhuriyat hukmining yordamchilari ya'ni shu tarafdorlari hukumatni bir ming uch yuz yigirma to'qqizinchi hijriy yilda qo'lga oldilar shu bilan xitoy jumhuriyati ta'sis topdi va avvalda endi toki hukumatga yaxshilab o'rnashib olganga qadar bu jumhuriyatchilar musulmonlarni xitoy xalqining besh yuzining biri deb nomlardi ular shuning uchun o'sha paytlarda xitoyni bayrog'iga qarasak beshta rang bo'lgan besh rang bu beshta rang beshta xitoydagi irqni o'z ichiga olgan beshta irq birinchisi xitoy irqi ikkinchisi manshuriylar irqi jumhuriyat tashkil bo'lishidan avvalgi hukmronlik qilgan toifalar ya'ni uchinchisi mo'g'ul irqi to'rtinchisi islomiylar musulmonlar irqi ya'ni beshinchisi tibet unsuri shuning uchun beshta rang qizil ko'k sariq oq ok, qora ranglardan tashkil topgandi o'sha paytlardagi xitoyan hozir unday emas o'sha paytlarda shunday edi hozir yulduzcha to'rt yulduz o'rtada katta bitta yulduz qizil rangli. bu katta yulduz kommunist partiyani ramzi qolgan yulduzchalar kichkina yulduzlar unga tobilar deb shunaqa ta'rif beradi hozir endi asl avvalda lekin mana shunaqa musulmonlarni e'tirof etgan xitoy hukumatini o'zi chunki bu katta adati tashkil qiladi musulmonlar va ularga yordam berdi chunki qirollik yiqitilinib hukumat tashkil qilinishligiga lekin keyinchalik lenin nima qilgan bo'lsa qirollarni imperatorlarni ruslarni yiqitib hukumatga o'rnashib olib keyin musulmonlarni qanday qatag'on qilgan bo'lsa xitoy hukumati ham xuddi shu ishni qildi hukumatga yaxshi o'rnashib olgandan keyin musulmonlarga hech qanday ahdiga ham vafosiga ham rioya qilmagan buni olloh bizga aytib qo'ygan hech ajablanagin narsa emas bu kofirlar haqida degan ular mo'min odamda na ahd na zimmaga rioya qilmaydi endi sharqiy turkiston hodisalari paytacha ozibiz o'zi xitoyni ichidagi hodisalarni o'rgandik imperatorlik zamonlarida aytdik manshuriylar imperator bo'lgan paytda sharqiy turkistonni egallab olgandi ular va sharqiy turkistondagi beklar nizomini ya'ni biylar nizomini ilg'o qilishdi u biylar hammasi bir biri bilan ixtilob qilib yotgandi o'zi hech qanday islomga foydasi ham yo'q edi ularni biyligini va xitoyliklar turkiston qismlarini hammasini birlashtirdilar bitta viloyatga aylantirdilar uni poytaxtini urumchi shahri qildilar faqat bitta xomiy shahrida biylik nizomi qoldi yoki shohlik nizomi xitoyda jumhuriyat tashkil qilingan paytda o'sha homiy mintaqasining hokimi masudbiy edi lekin katta tog'ut edi bu isrofga botgan xalqni qonini ichgan odam hech qanday musulmonchilikka islomga qayg'urmaydigan odam odamlar hammasi yomon ko'rardi uni va qarang shu o'zlarini jildidan o'zlarini jinsidan bo'lgan shu hokimiga qarshi musulmonlar xitoy hukumatidan yordam so'ragan kofirdan ya'ni hokimni jilovini tortib qo'yishlikni xitoy hukumatidan talab qilgan musulmonlar bu bizga zulm qildi deb chunki endi bu bir bida xos u tepadagi xitoy hukumatiga tobi biy bu o'ziga o'zi mustaqil emas haqiqatdan o'sha paytda xitoy hukumati keyin masud beyga maktub yo'llaydi hukmingda yumshoqlik qil musulmonlarga deb bu xitoy hukumati musulmonlarni yaxshi ko'rgandan emas endi bularni o'zini yoniga og'darish uchun musulmonlarni va o'sha oxirgi qolgan biylik nizomini ham yo'qotish uchun butun xalqni himoyachisi bo'lib ko'rinyapti xitoy masudbek bu qabul qildida xitoyni buyrug'ini lekin tadbiqda uni ijro qilmadi baribir yana musulmonlarga shu zulmini davom ettirgan oxiri musulmonlar qo'zg'aldi o'zlarini shu beisiga qarshi va siyosiy mufoviz ya'ni siyosiy mas'ul oy shang'u deganini o'ldirishdi nanshanku shahrida va qo'zg'olonchilar o'zlariga yangi hokim temurni amir qilib tayinladilar ularga xo'ja niyoz degani qo'shildi bu qo'zg'olonchi musulmonlarga ya'ni va xitoy armiyasiga qarshi ham urushdi musulmonlar chunki yuvan degan bir boshlik boshliq boshchiligida musulmonlarga urush qilishlik uchun bu yerdagi qo'zg'olonlarni bostirishlik uchun xitoy armiya jo'natgandi unga ham qarshi urushyapti musulmonlar lekin mana shu yuvan degan amir musulmonlarga sulh taklif qildi va yuqorida musulmonlar amir qilib saylagan temurga ham uning askarlariga ham omonlik berishni va'da qildi va har qanday qo'zg'olonchilarni af etamiz dedi va musulmonlarni xitoy armiyasiga qo'shilishligi va ularni oylik bilan ta'minlashligiga ham kafolat beramiz dedi endi bu asli musulmonlarga kerak emas xitoy armiyasiga qo'shilish shariy jihatdan nojoiz ham lekin ular bu bilan xitoy hukumati ularni musulmonlarni boshqalar kabi huquqini deb bilishligini talab qilgandan shunday bo'lyapti va ko'p va'dalar berdi shunday mana yuqoridagi qo'zg'olonchi temur bu qabul qildi va'dalarni va qo'zg'olonlarni to'xtatib rusiyaga chiqib ketdi shu bilan bu harakat tugadi keyin bir ming uch yuz qirq to'qqizinchi hijriy yilda yana bir qo'zg'olon chiqdi ana shu homiy hukmronlaridan biri shokirbek bu yuqoridagi masudbekning o'g'li ya'ni mansabga o'tirgan lekin zaif odam edi bu xitoyni umumiy hokimi kelib bu mintaqani keyin 3 ta idoraviy mintaqaga taqsimlab tashladi bu ham musulmonlar birlashmasligi uchun keyin shuda yana bir voqea bo'ladi qo'zg'olon chiqib ketishligiga sabab bo'lgan xitoy hukumatiga qarshi xitoy politsiyasi bir muslima ayolni tajovuz qilib urib zulm qiladi unga shunda uning aholisi ya'ni ahli o'sha ayolni muslima ayolni avvalda ular ana shu ayolga zulm qilgan politsiyani o'ldirish uchun bir to'y qilishadi to'yga politsiyani boshlig'ini ham chaqiradi shu ayolga zulm qilgan va keyin to'y asnosida uni o'ldirishadi qo'riqchilar bilan qo'shib ular o'ttiz ikkita askar bilan kelgandi qo'rqqan bo'lgan demak lekin endi musulmonlar ko'pchilik edi to'yda ana shu ayolga tajovuz qilgan politsiyani boshlig'ini o'ldirishdi va hukumatga ham shundan qo'zg'olon boshlanib ketdi bitta ayolni mana baribir demak or nomus bo'lgan ekanda o'sha paytda musulmonlarda qarang hozir bunaqa ayollar qanchasi o'ldirilgani to'g'ri lekin ozor berilyapti hijobi ichilyapti zo'rlanyapti sanog'i yo'q xitoy hukumatida hozir masalan endi buni ko'rgan musulmonlar hammasi o'sha ayolni qarindoshlari atrofida to'plandilar qo'zg'olonga yig'ildilar xitoyning umumiy hokimi shunda qo'zg'olonlarni bosishga kuchi yetmagandan keyin rusiyadan yordam so'radi yani ruslar yordam berdi xitoy hukumatiga chunki ikkalasi ham kommunistbular shuning uchun bir biriga yordam beryapti biri lekin bu ruslar jo'natgan yordam ham foyda bermadi musulmonlar baribir bu kuchlarga g'alaba qildilar shonshon shahrini egalladilar torfon shahrini ham va o'rimchiga yaqinlashib qoldilar sharqiy turkiston poytaxtiga mana bundan xitoy hukumati qo'rqib ketib musulmonlarni tinchlantirishga ticilen harakat qildi sharqiy turkiston mustaqil bo'lib ketadi deb o'ylagan ya'ni va umumiy hokimni ya'ni sharqiy turkistonga qo'yilgan umumiy hokimni holatini surishtirishlik uni ya'ni ishdan olishlikni agar haqiqatdan jinoyat qilgan bo'lsa musulmonlarga va'da berdi tepadagi bosh hukumat xitoy hukumati ya'ni musulmonlar o'sha bosh hokimni sharqiy turkistondagi bosh hokimni olib tashlashlikni taklif qildilar va o'zi bu paytda o'rimchini egallab bo'lgan musulmonlar ya'ni yuqorida birinchi xitoy hukumati taklif qilyapti ekanda xitoy hukumati bosh hokimni olib tashlashlikni taklif qilyapti lekin musulmonlar o'zi bunda o'rimchini egallab bo'lgan va o'sha bosh hokimni haydab yuborgandi o'zi xitoy hukumati uni olishdan avval va saltanatni shunday qilib musulmon qo'mondonlari egalladilar va mansablarini o'zlaricha taqsimladilar xitoy hukumati buni e'tirof etishdan boshqa chorasi qolmadi va shu bilan ishlar tinchdi demak ko'rinishidan shu yerda hozir garchi mustaqil bo'lolmagan bo'lsada lekin o'zlari istagan odamni olib keldi musulmonlar qarang sharqiy turkistonga o'zlarini odamlarini mansablarga qo'yishdi shu nimadan kelib chiqdi natija bitta ayolga xitoy askari zulm qilgandan yani mana shu olloh zulm bilan ham yaxshilikni taqdir qilishligiga bir misol boshlanishi yomon o'xshab ko'ringan narsa oxiri yaxshilik bilan tugaydi mana suriyada namoyishlar qanday boshlanib ketdi shuni ham aytdikku bir bolacha devorga yozgan sen ham hukumatdan yiqilish vaqting keldi ey bashor deb yozgan gapini deb o'sha bolachani maktab o'quvchisini hukumat olib ketdi qamadi aholisi quzon qilib shu bilan katta to'polon bo'lib haligacha davom etyapti o'zi arab bahori qanday boshlangan arab bahori o'tdiku yaqin tarixda tunis shahrida aravada yer yong'oq sotib o'tirgan bir yigitni bu yerda yer yong'oq sotish mumkin emas deb politsiya aravasini itarib yuboradi yer yong'og'ini to'kib butun aholi shunda u bechoraga rahmi kelib tunis aholisi qo'zg'olon qiladi o'sha politsiyachiga qarshi tashlanadi unga politsiyachilar yordamga keladi va hokazo shunday bo'lib tunisda qo'zg'olon chiqib keyin boshqa arab davlatlariga ko'chib bu arab bahori boshlanib ketgan mana shundan bu tog'utlar musulmonlarni mana shunaqangi bir qo'ldan hech narsa kelmaydi deb bilgan muomalasini qiladi lekin ko'za kundaemas kunda sinadi degandek bir kun bir arzimas narsadan cho'g'dan katta aranga chiqib ketganidek mana shunaqangi katta qo'zg'olonlar chiqib ketadi maqsad hozir xitoyda ham shunday bo'ldi demoqchi dim shu yani, bilan sharqiy turkistonga o'zlarini istagan hukumati keldi faqat xitoy ya'ni ichki respublika ya bu sharqiy turkiston avtonom respublika lekin keyin shu homiy mintaqasida bir ming uch yuz qirq to'qqizinchi yilda yana qo'zg'olonlar chiqdi bu o'sha qo'zg'olonni aytyapti kan yani yuqoridagi ayol sababdan chiqqan qo'zg'olon faqat o'sha qo'zg'olon boshqa mintaqalarga ham ko'chdi keyin umumiy sharqiy turkistonni hamma mintaqasiga chunki qayerga xabar yetsa hamma birdaniga nafratlanardi xitoy politsiyasidan yani, ayolni shunaqa qilib zulm qilibdi degan gap chiqsa keyin yuqoridagi qo'zg'olonchi temur oqsu shahrini qo'lga oldi yana boshqa bir qo'zg'olonchi amin chiqdi u xutan shahrini bosib oldi musulmonlardan yani. keyin bu ikkalasi kelishib ikkita amir ya'ni ikkalasi qoshg'or shahriga qarab yurish qildilar u yerni egalladilar u yerda sobit domla degani bor edi qoshg'or shahrida u ham bu fursatdan foydalandi qo'zg'olonlar bo'layotganda va koshg'ir islomiy hukumati tashkil bo'lganligini e'lon qilib yubordi shunda xo'ja niyoz degani bor edi va u ham qo'zg'olonchilar bilan kelishdi ularga qo'shildi ular <laughs> yangi hukumatga shunday qilib hamma qo'zg'olonchilar <laughs> birlashib ya'ni mintaqalarda jumhuriyat fi turkistoni sharqiya degan nom berishdi sharqiy turkistondagi islomiy jumhuriyat bir ming to'qqiz <laughs> yuz o'ttiz uchinchi milodiy yildagi gaplar <laughs> bu islomiy asoslarga ko'ra tashkil bo'ldi hukumat va xo'ja niyozni raisi davlat etib tayinlandi sobitdomlarni bosh vazir qilindi lekin bu hukumat uzoq davom etmadi chunki xitoyliklar ruslardan ya'ni yordam so'ragan rus ilde, va xitoy armiyasi keyin bu yerga kirib keldi bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'rtinchi yilda xo'janiyozni o'ldirishdi va sobit domlani ham o'ldirishdi va o'sha sharqiy turkistonda tashkil qilingan hamma hukumatdagilarni va unga qo'shib un o'n ming musulmon o'ldirib yuborildi chunki ruslar katta yordam berdi xitoyliklarga qurol yaroq zaxira harbiy texnologiya askar samolyotlar ana yani, shuning uchun ruslar bilan haligacha aloqasi yaxshida bu xitoyliklarni ruslar bugun shuni mukofotini istaydi xitoydan shuning uchun mana ukraina urushida ham uni tarafiga o'tishlikka tinimsiz urg'u beryapti ruslar xitoyni ya'ni o'zini tarafiga og'dirishga harakat qiladi lekin xitoy hukumati ham bu iymon bo'lmagandan keyin shu unga foydasi yo'qligi uchun hozir o'zini muallaq tutib turibdi maqsad shu bilan mana sharqiy turkiston hukumati bir yil ham davom etmadi bu o'ttiz uchinchi yilda tashkil bo'lgan bo'lsa o'ttiz to'rtinchi yilda rus va xitoyliklar tomonidan yo'q yu qilib yuborildi va ruslar yarim million rubl yordam berdi xitoy hukumatiga qo'zg'olonlarni bosish uchun va ruslarga xitoyliklar e, bu yerlarda tabiiy madanlarni kovlash huquqini berdi va ruslar idoraviy xizmatlarga ham kirdi hatto xitoyda xususan xavfsizlikni ichki xavfsizlik armiyani hammasini xitoyda ruslar boshqarib berdi keyin shu orada ikkinchi jahon urushi bo'ldi va ruslar keyin yana xitoyni qo'llab quvvatladi ikkinchi jahon urushida yaponlarga qarshi chunki endi bu rus amerika hammasi bir tarafda ikkinchi jahon urushida bilamiz yaponiya olmoniya usmoniy'ktan yaponiya bilan olmoniya ular bir tarafida shuning uchun ruslar hozir olmonlarga qarshi bo'lganligi uchun olmonlar tarafi bo'lgan yaponlarga ham qarshi bo'lgan yaponlarga qarshi xitoyni qo'llab quvvatlayapti chunki yaponlar xitoyni shimolini egallab olgan uni yaponiyani tarixida o'tamiz hali buni ular avvalda shu olmoniya bilan birlashgan bo'lsada lekin musulmonlarga xayrhoh bo'lgan musulmonlarni o'zini safiga og'dirishni istagan xususan mana shu xitoyda sharqiy turkiston musulmonlari ularni safiga o'tishni istagan yaponlar o'sha orqali xitoyga kirib kelishdi ya'ni lekin ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin rusiya yana o'zini maqsadida davom etdi va sharqiy turkiston viloyatlarini o'zlashtirish boyliklaridan foydalanishda davom etdi ya'ni xitoy hukumat bilan kelishgan holda keyin alixon ili mintaqasida turkistonni sharqiy mintaqasi bu shimoliy mintaqasi ya'ni o'sha yerda qo'zg'on qilib chiqdi va xitoylik askarlarni chiqarib yubordi shahardan mustaqil idora tashkil qildi o'rimchi mintaqasidan alohida o'zi bir viloyat tashkil qilyapti va keyin bir ming uch yuz oltmish oltinchi yilda sharqiy turkistonga ichki mustaqilligini berdi xitoy bu haqiqiy mustaqil bo'lib ketishligini oldini olish uchun ya'ni ichki mustaqil degani shu avtonom respublika yani. hech qanday lekin o'zini huquqi yo'q masalan qoraqalpog'iston bizda qanday avtonom respublika deyiladi uni bitta viloyatdan farqi yo'qku shunaqa bo'lib qoldi turkiston ham va masud sobriy degan kishini hukumat raisi etib tayinlandi amin bo'g'ri deganini yordamchi qilib keyin ikkinchi jahon urushi va yaponlar endi mana yaponlar asli birinchi jahon urushidan keyinoq o'rta osiyoga hukmronlik qilish fikri kelgan ularga shuning uchun ular mintaqani o'rganishgan qarashsa o'rta osiyoda asosan musulmonlar yashaydi ular shundan tushunib yetganki modom o'rta osiyo o'ttiz foizi musulmonlardan iborat bu uchun o'rta osiyoni boshqarish uchun musulmonlarni egallash kerak musulmonlarni egallash uchun ularga zulm qilib turganlarga qarshi musulmonlarga yordam taklif qilish kerak masalan rus xitoy sharqiy g'arbiy turkistonga qancha zulmlar qilib turibdiku ana shuning uchun yaponiya bu mintaqadagi musulmonlarga yordam taklif qila boshlagan va xitoyni qo'lga olish rejasi keldi yaponlarga ular xitoydagi musulmonlar holatini o'rgandilar va o'zlarini islomning himoyachisi deb e'lon qildi yaponiya hukumati endi qiziq gap bu yaponiya islomni himoyachisi bo'ladimi aytilishdi shunday manfaat bo'lgandan keyin shunaqa bo'ladi hozir nima deyapti mana ruslar qarang ukraina urushida ruslari muftiylari nima deyapti hozir xalifaga chiqarib qo'yishdiku ruslarni muslmonlarni himoya qilyapti yer yuzida shaytonga qarshi dajolga qarshi go'yoki iso alayhissalom bilan urushi ketyapti bu yerda dajol bilan iso alayhissalom o'rtasida yani, ana shunday qilib qo'ydi hozir yani, russiya bilan ukraina urushini russiyadagi yani, yani, muftiylar qodirov soa siyosatda yani, mana shunaqa islomdan foydalanishadi va yaponiyada hatto islomni gazeta jurnallari chop qilina boshladi nurul islom degan yoki shanxayda deyapti kan shanxayda aponiyaashanay bir ming to'rt yuz uch yuz qirq ikkinchi hijr yilda endi buni ham o'sha yaponiya dastlag ekanda nima bo'lganda ham va xitoy hukumatiga qarshi hamlalar qila boshladi yaponiya musulmonlarga zulm qilyapti degan davo bilan hozirgacha bu siyosat borku mana amerika qit'ani nari yog'idan turib olib ba'zan xitoyga tahdid qilib qo'yadi uyg'urlarga teginma deb bu asli musulmonlarni g'amxo'rligidan emaseni siyosatda foydalaniladi musulmonlar kartasi deb nomlanadi har qanday bitta davlatga qarshi o'shandan foydalanadi boshqa davlat va xitoydagi musulmonlarni yaponlar muhabbatini qozonishga harakat qilardi va xitoy hukumatiga qarshi qo'zg'olon qilishga chaqirardi o'rta osiyodan kim qochsa kommunistlardan hammasi yaponiyadan boshpana topardi shu bilan yaponiyada islomiy qochqinlar toifasi tashkil bo'ldi endi kichkinagina jamoat edi bu to'g'ri lekin ichida ko'p ulamolar bor edi siyosiylar yapon hukumati bu qochqinlarni qo'llab quvvatladi va kyoto shahrida va kuni boshqa kubi shahrida yana masjid qurib berdi musulmonlarga va islomiy diyorlar yaponiya vakillari ziyoratiga kelardi va keyin bir ming to'qqiz yuz o'ttiz ikkinchi yilda bir gap tarqalgan osha pylarda yapon imperatori yaponiyadagi xalqlarga o'zlari xohlagan dinni istashsa islomni ham qabul qilishga ijozat buyrug'i chiqardi degan gap tarqalgan bu haqiqatdan bo'lgan lekin shu siyosiy maqsadda bo'lgan narsa chunki yaponiya hukumati o'sha paytda o'tish davrida edi u ham ular ham xitoyga o'xshab respublika tashkil bo'layotgan zamon imperatorda hali bu imperator o'zini imperatorligini saqlab qolish uchun yaponiyani hududini kengaytirish uchun musulmonlarni o'ziga og'dirib xalqiga shu imkoniyatni bergan xohlagan odam islomga kirsin buni ta'sirida ko'pchilik islomga kiradi yan o'tamiz yaponiya yaponi keyin yaponlar xitoyning shimoliga yurish qilib boshladilar va pekinni bosib oldilar bu endi o'sha o'ttiz ikkinchi o'ttiz uchinchi yillarda bo'lyapti milodiy ya'ni va yaponlar bir ming uch yuz ellik yettinchi hijr yildashu yani milodiy o'ttiz ikkinchi yillar ban yoki undan keyinroq qirqinchi yillarga yaqin muhimi beshta xitoylikdan tashkil topgan kishilarni hajga jo'natishadi maqsad u yerda musulmon xitoyliklar e, bilan musulmonlarni kattalari bilan haj diyorida uchrashib yaponiyani musulmonlarga qilayotgan yaxshi muomalasini butun islomiga islom olamiga tarqatsin musulmonlar shuning uchun yaponlar musulmonlarni hajga jo'natyapti umuman olganda yaponiya hukumati musulmonlarga albatta boshqa musulmon bo'lmagan hukumatlardan ko'ra yaxshi muomala qildi o'sha paytlarda endi buni ko'rgan kommunistlar xitoydagi boshqa mintaqalardagi ular ham musulmonlarga yaxshi muomala qilib ularga shirin va'dalar bera boshladi chunki aks holda yaponiya safiga o'tib ketishi mumkinda alloh mana shunday qilib kofirlarni bir biriga raqib qilib uni orasida ular musulmonlarga vaqtincha bo'lsa ham bir yaxshi muomala qilib turishligi zulm qilmasligiga sabab qilar ekanda buni hozir mana ko'ryapmiz buni ham shu paytgacha musulmonlarni nafrat qilib kelgan ruslar bugun butun dunyo ularga qarshi birlashgani uchun musulmonlardan yordam kutib qolyaptiku ularni ya'ni o'zini bir davlatidagi juz sanab masalan tatarlarni qirimlarni yoki mana kavkaz xalqlarini qahramon sanab ularni e, e, agar o'zini safida urishsa demak mana shunaqa qilib musulmonlarga baribir ozroq ko'ngliga shabada tegib qoladi kofirlarni urushlari sababdan lekin endi buni yomon tomoni mana shu paytdagi musulmonlarni qarasak hammani va'dasiga ishonib ketavergan bir guruhi kommunist musulmonlarni va'dasiga ishonib kommunistlar safida jang qilgan xitoyliklar safida yaponiyaga qarshi bir guruhi yaponiyani va'dalariga ishonib xitoy kommunistlariga qarshi jang qilgan endi o'shanda buni yomon tomoni bu ularni o'zinikigana nima zarari kofirlar safida jang qilganligi yaponiyadan haqiqiy islomga kirayotgan odamlar musulmonlarni bu ikkiga bo'linishini ko'rib ko'pchilik islomdan qaytib ketgan bitta din bo'lsa sizlar aytgandek bitta ilohga sig'insanglar degan ular nima uchun bir guruhinglar o'zilarga zulm qilib kelgan kommunistlar safida turib sizlarni qutqaramiz degan biz yaponlarga qarshi urushyapsizlar sizlar degan ularga tushuntirib bo'lmagan bu endi ha nafs kim xohlasa nimaga ergashib ketaveradi degan narsani bu ularga uzr emas albatta allohni bir sinovi endi o'sha yaponlarga ham bu haqqoniy shunaqa islomni izlab kiradimi islomga yoki shuni bahona qilib qaytib ketadimi lekin nima bo'lganda ham shu bahona qilib shuni qaytib ketganlar minglab yaponlar islomidan chiqib ketgan dinga kirgandan keyin musulmonlarni b bo'linishini ko'rib chunki biz yordam beramiz desak musulmonlarga ular bizga qarshi xitoyga qo'shilib oldi degan endi ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin kommunistlar xitoyni g'arbini yana qaytib oldilar va sharqiy turkistonga qarab yurish qildilar ya'ni nimalarni chiqarib yubordi yaponlarni amerika ya bomba tashladi yaponiyaga ya. shu bilan yaponiya mag'lub bo'ldi chiqib ketdi bosib olgan yerlaridan kommunistlar yana o'rimchi tomonga qarab keldilar sharqiy turkistonda o'sha yerdagi sharqiy turkistonni kattalari amin bu'g'ro degani iso yusuf jaloliddin vanzin shon va general machin xisian deganlar hammasi qochib ketdi bular besh yuzta o'sha sharqiy turkistonni davlat ishchilari bular ya'ni amaldorlari va shunday qilib yana sharqiy turkistonni kommunistlar yaponiyadan qaytibi oldi yaponiyadan emas endi yaponiyaga siyosati tobi bo'lib qolgandida musulmonlardan va kommunistlar xitoyni bosib olgan paytda musulmonlar adadi qirq sakkiz milliondan ko'p edi u paytda xitoy o'zining adadi to'rt yuz sakson million edi bir milliartga yetmagan u paytlarda demak hozir emas o'sha yillarda qarasak musulmonlar xitoyni o'n foizini tashkil qilgan ha o'n foizgina deyilishi mumkin lekin bu o'n foiz adad jihatdan qirq sakkiz million bo'lyapti bitta xalq bu bizni o'zbeklar haligacha qirq sakkiz millionga yetolgani yo'q adadi ana shuncha aholini bugun o'sha budparast kofir kommunist xitoy hukumati boshqarib istagan muomalasini qilib ularni o'ldirib yotdi xitoy sharqiy turkistonni bosib olgan paytda masjidlar adadi qirq ikki mingta edi bularda hozirsaniz qolgan cho'chqaxonaga aylantirilgan omborxonaga aylantirilgan masjidlar qirq ikki mingta masjid tasavvur qiling hozir nechta masjid bor haneke, bar, man biz mustaqil bo'ldik deymiz o'zimizda nechta masjid bor o'n mingta bormi yetmasa ham kerak besh mingtami besh mingta imommiz deb faxrlanishadi besh mingta bo'lsa kerak mustaqil bo'ldik deb hali buncha masjidga erisha olganimiz yo'q endi to'g'ri masjid asli faqat islom degani emas lekin o'sha sharqiy turkistondagi musulmonlarni qay darajada ko'pligiga bu yerda ramz bu hozir shuncha masjid borligi lekin xitoy hukumati musulmonlarni aradini ham ularni muassasa masjid madrasalarini ham rasmiy hisobotlarda kam ko'rsatadi masalan musulmonlar aladini o'n besh million deydi bor yo'g'i A, bundan chiqadiki chunki yuqorida qirq sakkiz million dedikku o'n besh milliontasini qoldirib qolganini o'ldirib yuborsa ham hech kim hech narsa demaydida ularga yoki masalan qirq ikki mingta masjidni o'n mingta desada qolgani o'ttiz ikki mingtasini yopibuborsa ham hech kim hech nara demaydi unga <laughs> ana shuning uchun hisobotni noto'g'ri ko'rsatadi haqqoniy jadvalni qarasak deyapti muallif mana hozir o'sha to'qsoninchi yillardagi jadvalni aytyapti turkiston mintaqasi xitoyda ya'ni asli qarasak o'sha paytlarda turkiston mintaqasining o'zida ya'ni o'rimchida ya'ni ikki ming qirq beshta masjid bo'lgan musulmonlar ikki yarim millionga yaqin bo'lgan kansu shahrida uch ming sakkiz yuz to'qson birta masjid uch yarim million musulmon bo'lgan tinxisa shahrida olti yuz ellik oltita masjid yetti yani yuz ellik mingga yaqin musulmon yandi boshqa viloyatlar keltirdi bular hammasi o'qib o'qibciq shart emas muhimi hozir yigirma yani beshta viloyat keltiribdi yigirma beshta viloyati xitoyni har birida musulmonlar va minglab masjidlar bo'lgan eng kami mana qarasak kyansi viloyatida ikki yuz beshta masjid bo'lgan ekan xitoyni viloyati va uch yuz ellik mingtaga yaqin musulmon bo'lgan eng kami eng ko'pi mana o'sha turkiston urumchi mintaqalarida ikki yarim milliondan oshiq hammasi bo'lib xullas qirq to'rt million musulmon va qirq ikki ming masjid bo'lgan keyin kommunistlar hukumatni qo'lga olgandan keyin avvalda diniy erkinlikni va'da qildi ular leninga o'xshab yani. to qadami sobit bo'lgunga qadar lekin keyinchalik haqiqiy basharalarni ochib zulm siyosatiga o'tishdi avvalda mana burxoniddin shahidiy sayfuddin kabir degan yetakchilar chiqdi sharqiy turkistonda masjid madrasalar ochishdi kitoblar chop qilishgan ta'lim tizimini yo'lga qo'yishdi lekin keyinchalik bular hammasi xitoy hukumatini boshqaruviga o'tib ketgan hukumat kommunistlik rozi bo'lgan ko'rinishda din o'rgatilinadi qur'on chop qilinardi to'g'ri lekin yonida tafsir qilinardi kommunistik g'oyalar bilan yo'g'rilgan holda hajga odam jo'natilinardi to'g'ri lekin hukumat o'zi tanlagan odamlarini jo'natardi hajda musulmonlar bilan uchrashganda borib hammasi yaxshi sharqiy turkistonda deb maqtanib kelish uchun o'zi istagan odam borolmasdi hajga omagan hukumat istagan odam borardi xitoydagi musulmonlar degan yani, jurnal chop qilinardi unda ham faqat o'sha xitoydagi musulmonlarga qilinayotgan erkinliklar islohotlar degan narsalar gapiriladi muammolar gapirilmaydi xuddiki hozir o'zimizdagi siyosatniayni' keyinchalik hukumat musulmonlarni vaqflarini musodara qildi musulmonlar unga qo'zg'olon qildi hukumat ularni qamalga oldi qo'zg'olonchilarni xutan shahri iqtisodiy qamalda qoldi o'n minglab musulmonlar o'ldirildi shundan keyin musulmonlar qizlarini xitoyliklarni farzandlari bilan birga o'qitishi ular bilan birga yotoqda yotishga majbur qilinardi maktablarda o'qishda shunga qarshi keyin qancha namoyishlar bo'ldi va uch mingga yaqin uch yarim mingga yaqin musulmon kashrir shahrida o'ldirib yubordi shu namoyishlardan keyin bir ming uch yuz yani, yetmish yettinchiyillarda va pekin islomiy mahati bor edi u berkitildi to'rt yil davom etdi demak bu hukumat kommunistlar kelgandan keyin to o'rnashib olganga qadar to'rt yilgina qo'yishmagan undan keyin yopib bordi va xitoydagi musulmonlar degan o'sha kommunistcha g'oyalar bilan yo'g'irilgan gazeta jurnallar ham hatto taqiqlandi va azharga ta'lim olish uchun o'quvchi jo'natish taqiqlandi oxiri bir ming uch yuz ellik oltinchiyilda borgan xitoyliklar yoki uyg'urlar xitoydan asharga undan keyin taqiqlandi qolganlari borganlari ham boshqa davlatlardan qochib borganlari misrga borib o'qib yurardi ya'ni asqarda xitoy keyin misr hukumati bilan ittifoq tuzib o'shalarni ham qaytarib olib ketdi hammasini qamoqda yotibdi hoir o'shalar uyma uy yurib misrda uyg'urlarni ushlab beriyubordi misr hukumati va ko'plab oilalar turkiston kansu mintaqalaridan surgun qilindi ularni yerlari bo'ziylarga olib berildi budparastlarga keyin o'sha paytlarda madaniy inqilob degan narsa sodir bo'ldi xitoyda e, bu madaniy inqilob deganda maqsad rivojlantirish odamlarni madaniyati ongini degan davo bilan chiqilinga lekin bu ham asosan musulmonlarga qaratilingan bir inqilob edi hammasini uni zararini musulmonlar ko'rgan hatto o'sha dinsiz jamiyatdagilar ham e'tirof etgan bu narsani xitoyda bu musulmonlarni yanada tozalash uchun qilingan ish xitoydagi bir ming uch yuz sakson olti bir ming uch yuz to'qson oltinchi hijriy yillardagi o'n yil davom etgan tozalash ishlari bular hammasi keyin xitoyni prezidenti kommunist masu vafot etdi undan keyin saltanatga talashuv bo'ldi xitoyda o'sha talashuv asnosida yana ozroq musulmonlarga erkinlik kelib qoldi pekin islomiy mahati ochildi qaytadan bir ming uch yuz to'qson oltinchi yilda yana hajga odamlar jo'natish boshlandi musulmonlar bilan tanishildi ochildi yana xitoy tashqari mintaqalarga va bir ming to'qqiz yuzta masjid sharqiy turkistonda qayta ochildi lekin keyinchalik bu ham yana shu yangi hukumat hukumatga o'rnashgandan keyin yangi prezident kelgandan keyin faqat axborot uchun qoldirildi masjidlar yoki maktablar g'oyalar hammasi shu kommunistlik g'oyalarini tarqatishga xizmat qilgan masjidlarda ham madrasalarda ham keyin bir mintaqasi xitoyni xonkong mintaqasi inglizlar hukmi ostida deydi inglizlar yerni bosib olgandan beri bir ming ikki yuz ellik sakkizinchi yildan beri ularni hukmida qoldi u yerda ham o'n minglagan musulmonlar bor va g'arbda onkong mintaqasini e, makao shahri bor u portugallar bosib olgandi yerni u yerda ham musulmonlar yarim millionga yaqin musulmon bor va xitoy xalqini o'zi 1 milliarddan oshdi deyapti Mana aytdik hozir hozirkelib 1 milliard 400 millionga yetgan demak o'sha paytlarda 10% bo'lgan bo'lsa lekin keyin qamaldi turkistonliklar o'ldirildi surgun qilindi qochdi qanchasi hozir 10% ga ham bormaydi musulmonlar adadi lekin sanoq jihatidan o'sha to'qsoninchi yillarda aytyapti yuz millionga yaqin musulmon bor edi xitoyda degan va har xil viloyatlarda tarqalgan yuqorida tushuntirdik viloyatlar tarqalishlik sharqdan g'arbga qarab farqlik qancha sharqqa borsa shuncha musulmonlar adadi kamayadi chunki futhotlar davatlar yetib bormagan ho bundan keyingi hodisalar endi ma'lum mana hozirgacha bu davom etyapti sharqiy turkistondagi siyosati xitoyni koronavirus bahonasi bilan keyinchalik oxirgi paytlarda qanchasini ularni o'ldirib yubordi uyiga qamab ustidan betonlab tashladi haligacha davom etyapti siyosat ho'p shu to'xtaymiz keyingisi